Assalomu alaykum, chorva baraka kanalining obunachilari. Mana bugun bitta opamiz novvoschalar tayyor qilibdi, sotaman deyapti mana. Qiziqadigan akalarimiz bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar mana. Hozir sizlarga yonlardan ko'rsataman. Mana yonlar va ko'tlardan ham ko'rsatsam, mana sizlarga bemalol qiziqadigan baqaman, foydalanaman degan akalar bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Manzil Andijon viloyati Bo'z tumani, Yangi Bo'ston. Mana ko'tlarni mana ko'rsatsak, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana. Bemalol telefon qilaverasizlar, qiziqadigan akalar bo'lsa. Narxlarga keladigan bo'lsa, narxlari 12 million kami bor. Dastlabkasi bor, dastlabkasini telefon qilsalaringiz kelishamiz. Mana ko'raverasizlar, bemalol mana novvoschalarimiz. Bularni zotlari Qozog'istonda oq boshlar ekan. Oldilarida namoz ko'rsataman sizlarga. Mana yeyishlari. Mana bemalol mana shunaqa qilib baqilar ekan mana. Oldilaridan bemalol qiziqadigan akalar bo'lsa telefon qilaverasizlar mana. Sekin olay. Mana. Aka nomeringizni ayting. 93-lik. 448. 77-57. Bemalol telefon qilaverasizlar. 12 million kami bor. Qiziqadigan akalar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar.